Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. G'ijduvonlik qo'shiqchining bu qo'shig'ini avval ham eshitgan bo'lsangiz kerak. Eshitmagan bo'lsangiz YouTube orqali tomosha qilishingiz mumkin. Lekin shoshmang. Sizga aytmoqchi bo'lganimiz faqatgina bu qo'shiq haqida emas. Yaqinda Facebook sahifasida yana bir g'ijduvonlik yigit Feruz Allayevning postini o'qib qoldim. G'ijduvonlik yigitman deb kuylagan qo'shiqni ham aslida o'sha postda eshitdim. Yana shoshmang. Gap g'ijduvon yoki g'ijduvonliklar haqida ham emas. Gap o'zbek muhojirlarimiz haqida. O'zbeklarning chet ellarga ishlash uchun chiqib ketayotgani va ular haqida yaxshi, yomon gaplarning ko'p bo'layotgani haqida. Dangasalarni kimni hisoblayman? Moskvani borib ko'chalarni, maydonlarni supuradiganlar. Begona yurtlarda sarson, sargardon degan gap bekorga gap emas. Odam jirkanadiki, o'zbek millatidan shunaqa borib o'ziga bir-biridan non topish uchun shu yoqqa borish kerak ekan. O'zbekistonning o'zida hech kim ochlikdan o'layotgani yo'q. Bechoralar, ularning ham umidi bor Xudodan. Ne umidlar bilan shu bolamni boqaman, otamga bir sumka kelaman deb mana qanday. Men hozirgina aytib o'tganim Feruz Allayev o'zi yashayotgan hudud misolida nega yurtdoshlarimiz chet ellarda ishlashga majbur bo'layotgani va bunga munosabatlar haqida chiroyli maqola yozgan. Qimmatli 10 daqiqa vaqtingizni ayamay o'sha maqolani tinglab ko'rishni iltimos qilardim. Maqolani Laylo Vohidova o'qib beradi. Respublikaning bir necha viloyatlarida boshqa tumanlarga qaraganda ilg'orroq tumanlari bor. G'ijduvon tumani ham shunaqa tumanlardan bittasi. Bu tumanning aholisi tadbirkorligi bilan mashhur. Aynan aholining ishbilarmonligi, shuningdek tumanda ta'lim sifatining yaxshiligi ushbu tumanda hayotning boshqa tumanlarga nisbatan yaxshiligining asosiy sababidir. Mana shu G'ijduvon tumanining Charimgar nomli qishlog'ida tug'ilib o'sganman. Qishloq shahar markazidan 8 km uzoqda joylashgan. Yaxshi eslayman. Yoshligimda qishloq aholisining bir qismi Sovet Ittifoqidan qolgan to'qimachilik, konserva poyafzal zavodlarida ishlar, bir qismi neftni qayta ishlash zavodida ishlar, boshqa qismi hunarmandchilik bilan shug'ullanar, yana bir qismi tadbirkorlik qilardi. Keyin 2000-yillarning boshlarida Sovet zavodlari birin-ketin bankrot bo'ldi. Aholi daromadi kamaygandan so'ng charimgarlik, zardo'zlik kabi hunarmandchilikning daromadi ham kamaya boshladi. Yil sayin elektr tokida uzilishlar ko'payib bordi. Gaz muammosi jiddiylashdi. Ish bo'lsa, kundan-kun kamayib boraverdi. Odamlar o'z iqtisodiy muammosini yechish uchun turli xil yo'llarni qidira boshlashdi. Eng sezilarli jarayon bu aholining Rossiya va Qozog'istonga ishlagani ketadigan qismidir. Yaxshi eslayman. Rossiya ketadiganlar dastlab 2000-yillarni boshlarida paydo bo'lishgandi. Kimnidir Rossiyaga ketibdi deyishganda ko'pchilik hayron bo'lib tushunisha olishmagandi. Keyinchalik Rossiya ketadiganlar soni ko'payib bordi. Ayniqsa 2005-yildan boshlab bu jarayon juda tezlashdi. Butun respublikadan ishsiz fuqarolarimizning tirikchilik dardida ommaviy Rossiyaga ketishi, ularning yirik shaharlar hayotiga o'rganmaganligi, o'z huquqini yaxshi bilmasligi, shuningdek turli xil firibgarliklar deb Rossiyaga ishlagani ketgan fuqarolar bilan bog'liq muammolar ko'payib bordi. Dastlab ularni Rossiyadagilar va o'zimizniklar ham gastarbayterlar deb nomlashdi. Oila va tirikchilik g'amidan ketgan o'zbek ishlayverdi. Keyinchalik ularni pulini bermaydigan, ularni sotib yuboradigan yoki eng xavfli ishlarda ishlaydigan qilishdi. Deport degan balo boshladi. O'zbek esa oilasi va tirikchiligini o'ylab ishlayverdi. Kimdir davlat televiziyasida bu bechoralarni dangasalar deb nomladi. Gastarbayter degan nomga ko'nishganda bunisiga ham ko'nishdi. Va nihoyat ularni haromiga, ularni ketidan butun boshli tuman aholisini haromiga chiqarishdi. Bechora migrant bo'lsa, hali ham oilam deb ishlab yuribdi. Lekin aholining turmush tarzi, mamlakat iqtisodiyoti ko'p tomondan shu dangasalarga bog'lanib qolganligiga hech kim e'tibor qaratmadi yoki qaratishni istamadi. Rossiyada iqtisodiy inqiroz boshlanishidan oldin turli xil manbalarga faqat Rossiyaning o'zidagi o'zbeklar sonini 7 milliongacha deb atashdi. Rossiyadagi migratsiya xizmati 2,5 millionlik rasmiy raqamni berdi. Bizning gastarbayterlar bir yilda ba'zi raqamlarga ishonadigan bo'lsak, O'zbekistonga 6 milliarddan 20 milliard dollargacha pul jo'natishadi. Ushbu pul mamlakatning kundalik turmushi uchun zarur bo'lgan valyuta ehtiyojini ta'minlab turgan.
Shuningdek, aynan muhojirlar jo'natgan pul mamlakat ichidagi tadbirkorlikni rivojlantirishning asosi bo'lgan farovon hayotni ta'minlagan. Usta ham, savdogar ham, hunarmand ham shu muhojirlar olib kelgan pulga xizmat qilib o'z biznesini rivojlantirgan. Keyin biz yil davomida jon kuydiradigan paxtadan yillik daromad 1 milliard dollar atrofida ekanligini bildik. Mamlakatga paxtadan 10 barobarlab yuqori daromad olib kelayotgan muhojirni hamma xohlagan narsasida aybladi. 2013-yilning oxirida Rossiyada boshlangan iqtisodiy inqiroz muhojirlarning daromadini keskin pasaytirib yubordi. Bu o'z navbatida bizdagi pul tushumini ham pasayishiga olib keldi. Ko'plab muhojirlar ortga qaytishdi. Bizda bo'lsa 3000 so'm atrofida stabil turgan AQSh dollarining kursi keskin osha boshladi. Shundagina muhojirning qadrini tushunmagan ularni to'g'ri kelgan narsada ayblab yuraverdi. So'nggi bir yilda Shavkat Mirziyoyev hokimiyatga kelgandan so'ng hukumat va ommaviy axborot vositalari nihoyat muhojirlar muammosi haqida ochiq gapira boshladi. Mamlakat prezidentining o'zi muhojirlarni ortga qaytarish muhim masala ekanligini, ularning Rossiyada yurganligiga bosh aybdor davlat ekanligini qayta-qayta takrorladi. Endi muhojirlar bilan bog'liq voqealar haqida ham keng gapirila boshladi. Aqto'beda 52 o'zbekning halokatga uchrashi bu muhim burilish bo'ldi. Endi butun millat Farg'ona viloyati hokimidan tashqari o'z vatandoshi haqida kuyina boshladi. Faqat men bir jarayonga e'tibor qaratmoqchiman. Tashqi migratsiya sababli bizdan intelligentsiya, aqlli kadrlar ham chiqib ketishdi. Qanchadan qancha talantlardan ayrildik. O'qituvchi, injener, shifokor, dasturchi, san'atkorlar mamlakatni tark etishdi. Hozirgi kunga kelib, mamlakatda kadrlar muammosi ko'ndalang qo'yilmoqda. Endigina kadrlarning chiqib ketishi qanchalik yirik muammo ekanligini tushunib boshladik. Hali oldinda buni jabrini ancha tortamiz. Xohlagan mamlakatni asosini kadrlar tashkil qiladi. Kuchli kadrlargina mamlakatni rivojlantira oladi. Mamlakatni imkoniyati ham kadrlarni salohiyatiga bog'liq. Shuning uchun ham deyarli yer osti boyliklari bo'lmagan Yaponiyada va Singapur dunyoning eng rivojlangan davlatlari safida yurishibdi. Chunki aynan shu mamlakatlarda kuchli kadrlar va ularning o'z salohiyatini amalga oshirish uchun erkinlik imkoniyati bor. Hozirda Yevropa, AQSh, Arab davlatlarida necha yuz ming yoki necha million kuchli professional kadrlarimiz ishlab yurganligini, boshqa mamlakatning rivojiga hissa qo'shayotganligini aytish qiyin. Lekin mamlakatni oyoqqa turg'izish uchun, iqtisodiyotni qayta jonlantirish uchun biz bu kadrlarga muhtojmiz. Mamlakat prezidentining o'zi ham AQShdagi safari davomida bunga alohida urg'u berdi. Quyidagi qo'shiqni ham Rossiyaga borib, ishlab o'sha yerda o'z salohiyatini amalga oshirgan, ijodini yo'lga qo'ygan g'ijduvonlik mashhur xonanda Valijon Safoyev kuylagan. Bunaqa talantlardan qanchasidan ayrilganimizni, ular umrining qancha yilini safarda boshqa bir mamlakatga xizmat qilib o'tkazganligini o'ylashning o'zi qo'rqinchli. Я гиждванский коренной бухарский парень. Я тут родился, по жизни здесь играю. Бывал в Ростове, Магадане и в Сочи, но лучше гиждвана города не знаю. Я гиждванский коренной бухарский парень. Я тут родился.